Sal katta beraman. San nima? Mana shunaqa joy berganmisiz, suhbatga kirib o'tirgim keladi. Shunaqa sog'inaman. Kim bilan? O'sha bo'ladi turmush o'rtog'im bilan. Yo'q, man o'zim shu yaxshi narsa xohlayman-ku. Uning uchuncha suhbat tugamaydigan odam bo'lishi kerakda. Gapingiz ko'p ketadi. Bir umr gaplasha oladigan odam, suhbat qilib zerikmaydigan odam bilan turmush qurishim kerak edi. Shunaqa odam qidiryapman-da. Bu mani go'sht kelyapti. Mana. Ushlab olaymi? Ko'rdingizmi? Ilonlarni ham o'rgatib yuboringlar man o'zimga. Haydab yuboringmi? Yeb yuboringmi? Ustiga ani qilasiz-ku. Bunday qiling. Ey, rostdan nima otang? Qani ustiga tushmayapti bu ham chichi nima ekan bir omadli ekan. Bu nima ko'milib qoldi bu. Mana ko'rsin, mana shunaqa menga yopishib olishadi. Bu ham bir nimada знак da mana ko'rsin. Ko'rsin mana shu menga yoqmaganlarni mana shunaqa chaqirib ushlab aylantirib yuraman deyman. Endi mana shuni salfetka ushlab olaman endi. Ushlang, o'ldiring. De keyin mana shu yerda joyini kesamizda. Mani qo'limga ana. Voy, chaqolmasinmi? Da, chaqib ham. Mana shunaqa qilib hayotini barbod qilamiz.